السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. أما بعد. مسلم مردارم. جنتة قصر ده يبلشت خوكليسز ما إشتين. منا شو يالغان دنيا ده siz o'zingiz eshitgansiz, guvohi bo'lgansiz va sizga aytadi: "Falonchi joyda men uy qurganman. Falonchi joyda uyimni ijaraga berganman. Qasrdagi uylari bor. Bu kimning uyi? Falonchining uyi" deydi. Alloh ularga bergan. Alhamdulillah. Lekin ba'zi bir insonlar kambag'al, ijaraga turadi, uylarini olib qo'yishgan, ijaraga berishga qudratlari ham yetmaydi. Qiyinchilik bor, subhanalloh. Lekin musulmon birodarim, mana bu hadisda eshiting. Jannatda qasr uyimiz bor ekan. Bularni Alloh taolo kimlar uchun qurgan? Sizga ham o'shani Alloh taolo quradi. Bizga ham o'shalardan bo'laylik. Faqat baxil bo'lmaylik. Eshiting bu hadisda. Rasulullohimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, agar kimiki Alloh uchun Allohning baytini qursa va o'sha Alloh taolaning baytida Alloh taolaning bandalari ibodat qiladi. Alloh uchun o'sha uyni qurdingizmi, masjidni qurdingizmi, Robbana azza va jalla sizga jannatda ana shuni qasrdagi uy quradi deganlar. Sahih hadis. Ana shuni musulmon birodarlar, siz baxillik qilmang. Ihson bering, halol pulingizdan, mulkingizdan Alloh uchun bering. İnşallah cennette kasır uyuyunuz var. Uzbekistan'da, Qashqadaryo'da, Qarshi şehirde, Koson tumanida 5 gumbaz cami mescidi kuruluyaptayken. Şunga siz hissangizni qo'shing, ihson bering Alloh uchun. İnşallah cennette ana shunday uyuyunuz bo'ladi biiznillah. Fakat biz baxillik qilmaylik. Qaysi dünyanın qayerida sizga xabar kelsa, yordam beringlar, masjid qurish uchun siz bering, inshaalloh bi iznillah jannatda qasrlik uylik bo'lasiz. Biz inshaalloh karta nomerlarini yozib qo'yamiz. Beringlar Alloh uchun. Shu masjid qurildimi, mashalloh sizni farzandingiz borib namoz o'qiydi, siz borib namoz o'qiysiz. Subhanalloh. Alloh subhanahu va taolo sizlardan rozi bo'lsin. Allohumma amin. Hammamizda inshaalloh jannatda qasr uyimiz bo'lsin. Allohumma amin. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.